Poponi. Toy aka. Sinbad multfilmini ko'rgansan a? Shunda birinchi dadasi o'ladimi, onasimi? Dadasi. Onasi. Yo'q, dadasi. Onasi. Dadasi. Onasi. Lama Layli, Layli yorim, mani yorim, mani, mani yorim. Tur qo'llaringga детский понятка lar. Nima unday qildingiz? Formangni alishtir bilan g'alati yuranging. Ее глаза карие, без комментариев. Изгибы, как у Феррари. Держу паре, она из Италии. Mana machakoda mojito fresh ichaman. Mana uni ichmaysanmi? Qonimni. Siz meni sevmaysiz, erkalamaysiz ham. Poponi. Onam meni shunaqangi chiroyli tuqqan, rohatini esa sen ko'ryapsan. Mazami? Tushunmadim poponim. Kim bu yigit? Xiyonatmi, ha? Toy aka, mani uydagilar kishiga yerga bermoqchilar. Man seni tomchilardan qizg'onardim. Sanga esa yomg'irda yurish yoqarkan. Bo'riga o'xshab uvillamay o'l. Kim bu sotaqo'zi? Bilib qo'ygin poponcham, to'yingda shunaqangi kerilib o'ynayman. Dugonalaring kim bu yigit deb so'rashsa, ushalmagan armonim deysan. Uvillama. Nima ko'ryapsanmi? Mana uraman seni. Kuchim yetadi, lekin o'zbekni o'zbek urmaydi. Chotim yirtilyapti, chotim yirtilyapti.